Allah razı olsun. Ağzımıza gelsin. Verin. Kança gettin de gitip koyalım. Yarım. Ne çay? Altı yarım. Olağattan çıkasar geçti. Altı yarım buldu diye kollar. Beş yarım bin dolardan şu biramız. İki yarım bulu barışık oraya geldim. Toshkent Motors'ta juda katta yangi. Bundan tashqari Toshkent Motors'ta mikroavtobuslardan Jaksonda 21 o'rindiqli zavodskoy gaz va benzinlik, Jak Vitor 13 o'rindiqli benzinlik, Jak M-Tor 11 o'rindiqli va Jak M3 Plus 9 o'rindiqli benzin mikroavtobuslarimiz ham kirib kelgan. Batafsil ma'lumot olish uchun quyidagi raqamlarimizga bog'laning. Bundan tashqari salonda elektromobillarimiz ham mavjud. Ularda ham katta skidkalar ketmoqda. Undan tashqari akalar, mana bu yerda ko'rasizlar, Gurzova texnikalar, Spes texnikalar so'raganlarga 8 metr 11, xolos 18 tonnali bo'lgan Faf, Chakman, Hova, Hova Vishka, dubl kabinali hamma texnikalar kirib keladi. Variant ham beriladi. Qancha yarimiga chiqqan variant? Ya'ni 2.5 beradi, qolganini 6 oydan keyin beradi. 6400 dollarga naqd pulga bergingiz yo'q. 5.5 ming dollar akalar kami bor naqd pulga. Kami bor qilib beramiz. Variant. Hurmatli obunachi, barchaga assalomu alaykum. Albatta, Qo'qon mashina bozoridamiz. Variantga, dama so'ragan klientlarimizga variantga, bank, barteriga ham bor. Bemalol videoni oxirigacha ko'rib, like bosib, kanalga obuna qo'yib, ko'rsangiz mazza qilib ko'rasizlar akalar. Xo'p, qanaqa mashina kerak bo'lsa, kommentariyga yozinglar, o'shanaqa narxdagi mashinalarda, o'shanaqa yildagi mashinalar, namozlarni ko'rsatish harakatidaman. Yangi videolar akalar. Eski video bas. Hammaga omad tilaymiz, sog' bo'linglar. Videolar boshladik. Assalomu alaykum do'stlar. Sof savdo internet markazida 1 oy davomida 7 kg'dan 10 kg'cha vis olishga yordam beradigan mahsulotimiz Samyon mahsulotimiz bo'ladi. Bu Indoneziya davlati ishlab chiqargan mahsulot va zararsiz 1 oyda 10 kg'cha vis olishingizga yordam beradi. Bemalol Sof savdo internet markaziga bog'lanib xarid qilishingiz mumkin. Xo'p, azob bo'lmasin barchaga assalomu alaykum. 2009-yilda ishlab chiqarilgan Damazlardan ko'rsatamiz. Variantga so'ragan kelamizga, variantga bor. Xohlagan yilidan topib beradi. 9mi, 10mi, 11mi, 19mi, 20mi farqi yo'q. Xohlasangiz variant orqali, xohlasangiz barter orqali yoki bank orqali ham sotib olsangiz bo'ladi. 2009-yilda ishlab chiqarilgan, tonirovkalari bo'lgan, balonlari yaxshi, kraskasi. Kapalak bilan krilon pastda. Kapalak bilan krilon pastida bor, ha, magnitofonlarigacha bor. Bo'ldi, chixoli, polligi, lum bor. Germetiklarni ham ko'rishlaring mumkin mana. Tekshirtirib olasiz, ustidan olib kelib, o'zingiz bemalol kelib, ko'rib, ma'qul kelganini savdo qilishingiz mumkin. Zadimoslar qanaqa aka buni? Zo'r aka, o'g'il. Zadimoslar yaxshi, ha? Zadimos yaxshi mana. Ha. Pol. Pol qismlari aka. Pollari yaxshi, olmadim. Metan 65 talik. Faktorni qo'yib qo'ydingmi bu yo prosta takmi? Prosta taga u. To'qqiz. Mana. Oliydoq akalarimiz kelaverasizlar akalar mana. Motori 1 oy oldin bo'lgan. Ha, motor qilib qo'yilgan ha buni. Tortishlari zo'r. Tortishlari yaxshi. Qancha so'rayapsiz aka buni? Aka, bunga 5.5 ming kami bor naqd pul. 5.5 ming dollar akalar kami bor naqd pulga. Kami bor qilib beramiz. Variantga 2.5 ming dollar puli borga chiqara olamizmi? Chiqara olamiz. 2.5 ming dollar pullaring bo'lsa chiqarib beradi akalar. Lekin naqd pulga ham savdo qilsangiz bo'ladi, arzonroq bo'ladi. Endi variantga bitta narsa akalar, 6 oy 7 oyga bo'lib berishga ham kelsalaring bo'ladi. Ekranda nomer qoldirmasak ham aytib o'tib ketamiz. Har bittasi nomerini, telefon nomerimiz 90lik 306 4076 4076 raqamiga chiqarasizlar. Xo'p, buni yili necha? Bu sotildi aka. Bu qancha sotildi? Buni 6 mingga berdi variant. 6 ming dollarga variantga berildi. Yili 2009. 2019 bor mana akalar. 2019-yilda ishlab chiqarilgan Damas akalar. Kraskasi? Kraskasi mashi old eshigi bilan o'rta eshigida bor. Old eshigi bilan o'rta eshigida. Orqalari tonirovkasi bo'lgan mana. Chixollari, pulilari, linumlari bor, bari bor akalar. Bez magnitofon 176 ming yurgan mashinamiz. Motor rasxoti yo'q. Zadimos korobka, qadovlari yaxshi, ha? Xudo xolasa. Mana ichkarilari. O'zi bozor faqat Damas bozorda bo'lyapti, bilmaymiz. Lekin oldingdagi savdo yo'q, ha? Mana. Taglarini ham ko'ringlar. 65 tal temir metan, baloni yaxshi. Mana poli tiniq turibdi. Ko'p ko'rsatish kerak, o'zi poli tiniq ekan. Mana. Metan da yuradi, benzin de ham yuradi, ha? Benzin de ham yuradi mana. Benzin de ham hali siz bo'ladi. Zadimos yaxshi.
Zaten savaş yok. Karabük motor, sada vay yaşa. Benzin duradı ki ankele. Görür müsün? Çiğol yenge takılı ki. Çiğolları var. Aldı işi bulan orta işi de. Uyan mı ya? Şilgen mi? Şilgen mi? Ne ya? Sef koyuyan da. Sepilgen ne olas? Konutta yaş ha? Balonla yani kopuydu. Yani balon. Ne iş bunlar? 19. 7000 dolardan şu bir amız. Kamer var. Bozor kaç akıldı? Bozor bunu 60 dolarla vermedi. Yani. 6400 dolarla. Nakbulge bir gez yok. Lekin variant bolsa boladı. Bağlısı bank bolsa hem bolardı. Maşını bus üstüge hem geliş uğramızı. Damaz bize. Damaz bolsa geliş uğrasılar. Rabotçı bolsa hem o kalış uğradakiler. Gelip korup içip. Bemalo. Savda izi kesez boladı. Toza maşına oldu. Yön başları, şu yönü daha olası, bu yolları yaksın. Bol orada. Hop, telefon numaramız 90'lik. 90'lik 306. 306. 476. 11 sonra gelir ki, 2011 yiyen bu var. Hakla siz, bana bunu yap görselerini buladı bana. Orkası bunu yiyen tanıyorum ki, kreskası ne çoğuz ya ki? Kreskası ki bunu tamdan pas, az bir şey bugün. Tamdan pas, az bir şey bugün olası. Bana. Ha? Olur. Olur da ki. Ana. Ha. Kreske mi? Ne tane var? 65 TL. Resort koşturur gene gene. Ha bu tamdan pas kreske bugün. Ha arz orakı birilerde. Ana. Olat. Çıkarlar neyim kursalarım bular mı? Çıkarlar bor. Ha. Pollik linum çiğol hana yok bu arayıklar. Hop, aldın yem kursat var mısın? Çiğol bugün pollik linum bor. Biz magnetofon elbette. Yenge maşını diyem magnetofon yok su fiyatıyor. Ne var yende? Kaçı soru yapsın? 2011. Akibini turmi yetti diye vermedi. Turmi 700 dolu nark görgen. Satma gelmiş. Çip çip koşun sebebi oran. 90 ki bu. Dekmet tamam ama yok mu? Dekmet de general edemiz. Şurada rantarısı da bir durar ha. Huda halası. Kaçı dolu okulamız bunge? Bunge şey, kâmi 3000 bolsa. 2,5 bin, 3000 dolu pulu bolsa. Kâmi de 2,5 bolsa. Kogani 6 ay, 7 ayda gelişli orada. Yani 2,5 bir arada, kogani 6 aydan kim bir arada? Hop, telefon numarası 90'lik. 90'lik 306. 40-76. Ekele, benden sen ayıp ötküt hemen. Maşinani kep korup, usta izbelen kelep korin. Uziz tepşir valı uğraz, benim olalım. Eğer iş olmasayız. Elbette, şimdi uzizem koyunluyuz, hatırcam buladı. Yine kaysa? Bu yama. Hop, 2000. 19 gibi 20 akeler. Yenge bu yan. Tanir okyalar bu yan. Balon hindi yakşı. 13 balon kup koyuyoruz. Balon hindi boptırıp diyor. Şunkaya bu yan mı? Şunkaya bu yan. Çiğol, polik. Assalamu aleyküm. Hacı Batı üzüyor musunuz? O, bruzu 40 bin yürüyen. Magnetofonları bu var. Bor. Haa. Yakşı. Bana orkalarını hem kuruşları mümkün. Çiğolu, poliğe hamma yok bu arakeler. Ayıbı yok, rast kutu yok ama o şuna numara. Rast kutu yok. Aziz abunatçılar, bir tane bor. Resul koşturulgen. Koşturulgen mi insanı? Koşturulgen. Hop. Bana, Koreyla çandagen cevayem yok. Tanık durup da. Yani daha iyi yenge de o şuna. Yürgenle kaç oldu bunu? Bunu çıkırık mı yürgen? Kras kalsın? Açıkta pet nosu bor ha? Kim olsa kutu çıkanın tatsız da bak. Tekken değil mi de bu şilinge? Ustaga bari bem ola teşirtir olursun. Köngül hatırcan bu ladakiler. Ki moşna emin ökü etkenden ki menti de bari eken eti de bari eken demesle. Teşirtir basayız köngül hatırcan moşna emin az. Bana. Şimdi ekelerimiz hem moşnaki garanti bergenden ki onge cevap verişi bari. Hop. Kaçı soru yapsak ya bunu? Şunka bu gene gel. Kaçı soru yapsın? 7000 dolardan şu veremiz. 7000 dolardan şu veremiz. Kâma bor. Bozor ne iş bulkıldı? Bu
Bazar 6400 so'm. 6400 so'm naqd ekan. Sotganlaring yo'q. Qo'shilsa sotilar. Variantga ham berilaveradi. Variantga ham berilaveradi. Qancha yarmiga chiqqan variant? Yarmiga chiqaveradi. Yarmi 3000 dollar puli bo'lsa, qolgan variant berilaveradi. Qanchagacha? 1 yil, 1 oy, 6 oy, 7 oy. 6-7 oyga berilaveradi. 90lik. 90'lı, 550, 550, 51, 50, 51 rakamlarına kongrak olursalar. 2015, 2015. 2015 yılında işler çıkarılgan yani bormen ekeler. Orkalar tanirovka bugün. Kraskası neç faiz bunu eke? Kraskası 15 faiz bu, çakka çıkıp etmem. 15 faiz, avariye bu opkalta yemegen amaçına. Bu oldu, balonları yenge yeken paşti. 12 balon koyulgen, tanirovka bas. Ekeler bu, parda yeken, benim tanirovka da var mı? Parda yeken. Magnitofonlari bor, 135 ming yurgan mashina, chexoli bor, pulligi bor. Xullas, mashinani hamma kamchiligi bo'lgan mana. Mana germetiklarni ham ko'rsalaring bo'ladi. Atinalab, katstval telefonda sumka qilyapman da, ultrada. Chtoba hamma yo'q ko'rinsin deb. Tipda like bosib qo'yamiz akalar. Metan bor, 65 talik. Qani aka qisqa qilib bo'lsa ham ochingchi. Ne açılar diken? Bana. Arkası. Bu Zavatskoy germetik mi bu? Germetik mi? Haa Zavatskoy. Maşine belend mi? Hani değil mi? Ya 12 balon bu gelin hesabı gelme. Ko'raveramiz akalar mana. Qancha so'rayapsiz buni? 15 yil akalar. Dunyo aka 6,5 ming so'rayapsiz. 6,5 ming dollar. Kami bor. 2015 6,5 ming dollar. Kelishaverasizlar, telefon qilaverasizlar, kelishtirib beradi. Hammasiga bitta nomer 90lik 306 40 76 raqam chiqaverasizlar akalar, bemalol. Balon rasud qilaman deb, xadovoy korobka, motor zadimos. Yaxshi, ha? 2007 ham bor, xohlasangiz, buni ham ko'rishlaringiz mumkin. Balonlar yaxshi bu ham. Nechchi bu? 15 mi? 13. 13 ha? Ha, 13 deyman deb 15 bor. Tanirovkasi bor bunda ham akalar mana. Polligi, chixoli bor. Bar bor akalar mana. Tom qismlarigacha chixol qo'yilgan. Magnitofonlarigacha bor. Bunun motor mos karobkalar yaxshimi? Zo'r ekan, hozir. Yaxshi. Ichidan olish kerak. Zadi kamerasigacha bor ekan. Endi mashinaning holatiga yarasha. Mana. Germetik. Adnoş kes geçe bu. Bu ne ki? Kaçça soru yapız bu ne ki? Ha. Narkı? 15 yıl. Top narkı ne ki? Şu 5,5 milyon şu bir ham. 5,5 milyon dolardan şu bir hamız. 2,5 pulu var çıkıyor herkende bu musa? Çıkıyor. 2,5 ming dollar puli bor chiqaradi akalar. 5,5 ming kami bor. Naqd pulga tushib beramiz 5,5 dan. Telefon nomer 90li 306 4076. 4076. Zadimos korobka motor xadovoylari. Yaxshi. Mana obunachilar, shuncha mashina xohlagansiz tanlab olishingiz mumkin. Mana bitta ketyapti bozor.525 525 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
Necha? 6.5. Muloqotdan chiqasizga ketdi. 8.5 6.5 bo'ldi dehqonlar. Bo'ldi. 18. Mana bumi? Bu sotildimi? Aka, munchalar zo'r sandan ham chiqaraymi? Ha, chiqadi aka. Munchalar bo'lsa ertamatanda beradi. Keldilarmi? 96 yılda ishlab chiqarilgan. Damas bir so'ragan ekanmizga mana. Balonlar yangi shakldagi, ha? Yangi balon. Kraskasi qanaqa? Kraskasi 40 qarich joyida kraskasi. Qaytada bor. Oldida? Qolgan joyi yaxshi. Mana bu yerda bor, ha, o'zi rangi ham o'xshab qoldi mana. Boshqa kraska yo'q. Mana bag' degan, ha? Hozir. Qolgan joyi radnoymi aka? Korobka zadimiz. Yaxshi, ha? Metan qo'yilgan. Tutta metan balon qo'yilgan. Tutta balon qo'yilgan yangi. Mana taglari. Begarga ochib qo'ymabdi aka tozalik uchun, ha? Mana. Zavodskoy germetlar ha bu. Bizga 70 ming olasiz. Mashina 70 ming yurgan. Zadimuslar yaxshi. O'zingiz minib yurgan mashinami aka bu? Toshkentdan olib kelingan. Ha, generalni qilingan. Qancha endi aka bu narx? 4.5 ming so'rayapti. Qancha? 4.5 ming. 4.5 ming dollar. 70 ming yurgan dedingiz, ha? Ha. 70 ming yurgan 4.5 ming dollar so'raylayapti akalar. Bir qarich joyida petnosi bor ekan xolos. Qolgan joyi butun. To'tta yumshoq balon qo'yib qo'ygan. Yumshoq bo'lmasa ham yangi balon qo'yilgan. Benzindami bu? Benzinda. Metan qo'yilmagan. Nech pul qilishdi aka buni? Buni 3900 3800 qilishdi. 3800 oxiringa, ha? 3800 dan baland. Xo'p, telefon nomeringiz? 91lik 153 7357 raqamiga chiqib so'radi. Dokument tamomi yo'q. Siz bilan bitta uradi. Notarisga borib, ha? Bank qila olamizmi? Через банк ham bo'laveradi. Yetmay qolgan kuni bank beraverasiz. Bo'laveradi aka. Bahar o'zimizniklarga. 2020. Xo'p, aziz obunachilar. Tak, dama so'ragan kelamizga. Tanirovkasi bo'lgan. Kraskasi qanaqa? Kraska toza, pollik chexollari bor, bari bor albatta, magnitofonlargacha bor. Yurgan 161 ming yurgan. 2020. Ha. Ko'rasizlar. Nima rasxot aka bunga? Rasxot. Ha, gaz quyib minish kerak xolos. Gaz quyib minish kerak ekan. Metani bor ekan. Gaz yo'q-ku. Ha, bir zaparib qo'ya. Bo'lardi aka. Qancha narx aka? Buni 7.5 ming o'tib beramiz. 7.5 ming dollardan tushib berasiz. Kami bor. Nech pul qilishdi aka? Yettiga bermaylik. Yettini ko'rib sotmadingiz. Qo'shilib sotiladi. Telefon nomer. 91lik 151 3474 3474 Zadimos korobka motor xadovilari? Yo'q, ovozi yo'q, mosti. Xo'p. 2023 akalar, pachkasidan mana. Damas so'ragan akalarimizga orqalari tanirovka bo'lgan, balonlari yaxshi holatda turgan Damas akalar. Bu ham срочно sotiladi. Bank qila olamizmi aka? Bank beraveradi. Polilari, chexollari mana bunaqa qilib qo'yilgan akalar, ashkolargacha qilingan. Magnitofonlar bor, 61 ming yurgan mashina. Mana ko'rishlaring mumkin. Nomingizdami aka mashina? Nomimizda. Yamiz o'z nomida aka mashina. Metani bor. Thank you.
sumka bo'lgan ekan mana. Germetiklarni ham ko'ringlar, radmoy. Nech pul aka bu? Narxi? 8200. 8200 dollar. Kami bor. Qancha qilishdi bozor aka? 77 ga bermaydi. 7700 dollarga bergangiz yo'q. Qo'shilsa sotiladi. To'shni uch ko'prikdi mashinasi. Telefon nomeringiz? 90lik. Necha? 157. 157. 0106. 0106 raqamiga qo'ng'iroq qilib turadi. Kelishilgan holatda bo'laveradi aka. Bank qilamiz. Chip chetmasa kutib ham beraverasiz. 2015 hurmatli obunachilar. Damas so'ragan akalarimizga. Arzonroq ha? Tangrokalari bo'lgan. Kraskasi qanaqa aka? Kraskasi yana kapalaydi lekin. Aha. Ishga chutgan. Aha. Olda orqa butun. Olda orqa butun ha? Pullik num chixol. Chixol. Bari bor ekan ha. Magnitofonlari bor. 242 000 yurgan. Chu olasizmi aka yo turaverasizmi? Orqasida kolonkalari ham bor ekan. Metani bor. Mana ko'rinishlari. Qancha baho qilishdi aka bugun? Nimaki 6000 qilishdi. 6000 dollar ha? Qonatlar tag yaxshi aka. Bitta yetilab qilaydigan bo'ldi. O'z nech pul qilishdi aka bozor? Mana 6000 qilishdi, beraman. Siz qancha deyapsiz? Bermasin, chetdan tushunsa beraman. 6 ga qo'shib sotasiz. Hali. Bermaysizmi 6 ga? Telefon nomer. 99. 99lik. 993 38 80 raqam chiqishaveradi. Qayerdik? Variant bilan Bag'dod. Bag'dod. Variant ham kelishaveramiz. Pul bo'lsa qo'ng'iroq qilaveradi. Bank ham bo'laveradi. Yo'q, bank emas. Faqat variant. Variantga so'ragan kelamizga mana variantga akalar 2015 Zadimos korobka motor xadovoylari yaxshimi? Bo'ldi aka bozor bo'lsin. Hurmatli obunachilar barchaga assalomu alaykum. Albatta Qo'qon mashina bozordamiz. Variantga Damas so'ragan kelamizga variantga bank barterga ham bor. Bemalol videoda oxirigacha ko'rib, like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yib, ko'rsangiz mazah qilib ko'rasizlar akalar. Xo'p, qanaqa mashina kerak bo'lsa kommentariyga yozinglar, o'shanaqa narxdagi mashinalarda, o'shanaqa yildagi mashinalar, Damaslar ko'rsatish harakatidaman. Yangi videolar akalar. Eski video bas. Hammaga omad tilayman, sog' bo'linglar. Videolar boshladik.